Assalomu alaykum, hurmatli youtuberlar va aziz kuzatuvchilar. Ushbu so'z bilan qalbimiz yorug' nurga to'ladi. Ushbu inson bilan barchamiz o'zimizni tog'imiz turgandek oldimizda his qilamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, ota-onamizga mashina yoki qanaqadir qimmat narsalar sovg'a qilmasa edi, mana shunaqangi ajoyib bo'lgan transportlarni sovg'a qilsa bo'ladi. Musofirda yurgan aka-ukalarimizga va qanaqadir uydagilarni xursand qilmoqchi bo'lgan hurmatli kuzatuvchilarimizga mana shunday ajoyib takliflarimiz bor. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu mahsulotlarimiz bilan sizlar bemalol uydagilarda, oshqovoqda onaxonlarimiz yoki dadalarimizga ajoyib sovg'a bo'ladigan mahsulot bera olamiz. Bular 60 volt 20 amperli 600 wattli juda ham ajoyib bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Tag qismida savatchalarigacha bor. Bular yig'ishtiriladi, yoyiladi. Original Bodo kompaniyasining mahsulotlari hisoblanadi. Xo'p, bular ham ikkitali. Otajonlarimiz oldinga, onaxonlarimiz orqaga o'tirib, bemalol ketishsa bo'laradi. 50 km, 55 km bemalol ushbu mahsulotlarimiz yo'lni bosib o'ta oladi. Maksimal tezliklari ham juda ham tezbas. Soddagina yurishlari ham juda ham oddiy. Bir chekkada yursalar hech qanaqa ortiqcha gap-so'z bo'lmaydi. Ortiqcha prava bundan talab qilinmaydi. Hozircha, ya'ni 2025 yil 1 martgacha. O'sha payt kelganda ham bular tezliklari juda ham tez emas. Maksimal tezliklari atigina 30 km ni tashkil qiladi. Bemalol sovg'a olib bersalaring bo'laradi. Buni bu modellardan ko'rsatish mumkin. Juda ham skromni, otaxonlarimizga mos bo'la oladi. Ortiqcha yonga ketib qolmaydi. Maksimal tezliklari bularga ham 30, 48 volt 32 amperli akkumulyatorlari motorlari bo'ladigan bo'lsa 600 wattli. Eng yangi original produksiya hisoblanadi. Kelib bemalol sotib olib bersanglar bo'laradi. Narxlariga to'xtalib o'taman. $650, $750 va $600 da tashkil qiladi. Kelib bemalol mahsulotlarimizni sotib olib ketsanglar bo'ladi. Pastdagi telefon raqamlarga telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni olsanglar bo'laradi. Undan tashqari, mana shu ko'rib turgan materiallarimizni bemalol sotib olib uydagilarni xursand qilsalar ham bo'laveradi. Xudo xolasa aloqaga chiqa olasizlar. Musofirda yurgan aka-ukalarimizga ham og'irlarni yengil qilib berdik. Ya'ni mahsulot sotib olishyapti, pulni kartadan o'tkazib berishyapti. Biz filiallarimizga yaqin bo'ladigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha amallagan holatda uylargacha yetkazib berishga harakat qilmoqdamiz. Telefon raqamlarimizga telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. Hali yangi mahsulotlarimiz oldinda. E'tiborlaringiz uchun rahmat.